Fayzullo! Nima vahima, o'rtoq? Do'stim, yaxshimisan? Aha. Ertaga hasharda 15 ta bolani aytib qo'ydim oshna. Ertaga vaqting bormi? Bor, nima qilish kerak? Tomga loy bosish kerak edi, oshna. E, o'rtoq, san hali ham eskilik sarqitida yursan. Endi 15-20 kishini chaqirib, belini og'ritib, loylon bosishni vaqti o'tdi. A, nima maslahat berasan Sanga unda? zo'r maslahat beraman. Yur baqa. Do'stim, bu nima? Sanga aytgan пенолом bo'ladi. Loydan nima afzalliklari bor? Loydan afzalliklari qalinligi atiga 6 santimetr bo'ladi, lekin loylo'mozga o'xshagan 40 santimetrlikni effektini beraveradi. Eng qizig'i, bu yengil bo'ladi, toming havo oladi. Eng qizig'i, hasharot, kalamushlar kirmaydigandan bo'ladi. Suvda yonmaydi, o'tda cho'kmaydigandan bo'ladi. Eng qizig'i, bularimiz atiga arzon narxlarda qilib berishyapti. Narxlar nechi pul unda? Suv tekin narxda, ya'ni kopeyka narxda 1 kvadrat metrini 6 santimetrlikni 35 ming so'mdan boshlab, 10 santimetrlik bor, atiga 55 ming so'mdan qilib berishyapti. A, menda nimalar ketadi? Sandan talab qilinadigan narsa to'ki bilan suvini bersang bo'ldi. Bu narxlarni ichida vodiy bo'ylab доставка, установка, usta haqi, hamma yog'ini o'z ichiga oladi. Bularni qayerdan topsam Bular bo'ladi? topish uchun pastda nomerlarni sanga o'xshaganlar uchun qoldirganmiz. Bemalol aloqaga chiqib, foydasidan oldin san ham bonuslarni qilib berishadi.